Mani ismim Dilfuza. Yoshim 22da. Man turmushga chiqqanman, 1 yil bo'ldi. Man erim bilan aloqalarimiz yaxshi edi. Erim to'yimizdan keyin 3 oy o'tib Rossiyaga ishga ketgandi. Oilada erim, qaynotam va qaynukam bor. Mani visol onlarim hali tugamasidan keyin qoldilar. Man unchalik to'ymasdim. Erim bilan yotganimizda va erim juda tez bo'shanib qo'yardi. Man esa ko'proq xohlardim. Erim bo'lsa o'zini bo'shatib mani o'ylamasdi. To'y qilaman deb ancha qarzga kirib qolgan erkanlar Rossiyaga ishga ketib qoldilar. Bir yildan kanalga obuna bo'ling. Videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Qaytaman deb man sizni 1 yil qanday chidayman, nima qilaman, shu yerda ham ishlab uzsangiz bo'ladi-yu desam, ha bu yerdagi pul oiladan ortmaydi, sabr qilib tur, tez o'tib ketadi dedi va 1 yil 1 haftadan keyin ketadigan bo'ldi. Man bo'lsa erim bilan 1 hafta har kuni 2 martadan yotardik. Rosa mazza bo'lib turgandi, lekin bu ehtirosli kunlar vaqtinchalik edi. Tezda 1 hafta ham o'tib ketdi. Erim ketadigan bo'ldi va xayrlashdik. Erimni qaynukam tashlab keldi aeroportga. Man bo'lsa xafa bo'lib xonamda biroz yig'lab qoldim va birga bo'lgan kunlarimizni eslab yotib uxlab qolman. Ertasiga kun boshlandi. Erim telefon qilib, "Men yetib keldim, Xudo xolasa ertadan ishga chiqaman" dedi. Menga "San nima qilyapsan, mansiz zerikib qolmayapsanmi asalim" dedi. Man bo'lsa siz yo'q, jinday bo'lib qolyapman, birga bo'lgan kunlarimizni eslab desam, ozgina chidab tur, qarzlarni to'lab qaytaman dedi. Man xafa bo'lganday xo'p dedim va telefonni o'chirdim. Man bo'lsa uydagi ishlarni qila boshladim. Har kungidek kunlar o'tib, tunlar o'ta boshladi. Oradan 1 oy o'tdi va bu vaqt ichida erim bilan imoda gaplashib, bir-birimizni ko'rib gaplashardik. Erim sani sog'indim asalim, menga chiroyli qomatingni ko'rsat deb juda ko'p kechasi telefon qilardi va men ham erim-ku deb aytganini qilardim. Oxiri telefonda bir-birimizga ehtiroslarni uyg'otib, bir-birimizni kayf qildirardik. Man ersiz jinni bo'lib qolardim. Bir kuni qaynukam ham akam ham telefon qilyaptimi, gaplashib turibsizmi, menga 1 haftada 1 telefon qiladilar dedi. Man ha gaplashib turibmiz dedim. Ha qiynalib qolmayapsizmi deb kuldi. Nimaga qiynalaman, hamma sharoit bo'lsa desam, ha deb qo'ydi. Man shamasidan tushundim nima demoqchiligini. Kanalga obuna bo'ling. Videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Keyin kechasi vannaga kirib yuvinib tursam, kimdir tepadagi oynadan qarayapti. O'zimni ko'rmaganga olib yuvinaverdim. Keyin qarasam qaynukam ekan. Mani ko'rganimni sezmadi va indamay ko'rmaganda yuvinaverdim. Bir tarafdan unaqangi qiziqqani mani hirsimni uyg'otardi. Erim ketganiga ancha bo'lib qoldi. Rosa birga bo'lishni sog'ingandim. Ancha vaqt yuvinib o'zimni vannada massaj qila boshladim. Vannani to'ldirib yotib o'zimni bo'shantirdim. Hali ham qaynukam qarab turardi. Man bildirmasdan ham u yog'imni ko'rsatib cho'milardim va bir nima taq etib tushdi. Qaynukam yiqilib ketdi va tezda qochib ketdi. Mani bilmasin deb, lekin man ancha oldin ko'rib bo'lgandim. Yuvinib bo'lib chiqib uyga kirib yotdim. Ertasiga choy ichib o'tirsak, qaynim menga qarab o'ylanib qoldi va ukam nima o'ylanasiz desam, "A shunchaki bir nimani eslab xayol surib qolibman-da" dedi. Man bo'lsa kechagi vannadagi holatim nima desam, ichayotgan choy tiqilib qoldi. Nima deysiz, tushunmadim sizni deganda, kecha sizni ko'rgandim, vanna derazasidan qarab turganingizni desam, qizarib ketdi. Man sevganingiz bormi, uylantirib qo'yaylikmi desam, kulib akam yaqinda uylandi, endi navbat bizga-de deb kuldi. Man uni ko'rib erimni sog'inganimga u bilan bo'lgim kelib ketyapti. Kechagi ishingizni akangizga aytib beraman deb uni qo'rqitdim. Iltimos etmang opa, akam bilsa o'ldiradi. Mani xayolim buzila boshladi. Bo'lmasa bir shartim bor. Andijon hozir qattala desam, adam gapga ketganlar dedi. Man bo'lmasa sizga zo'r ish bor. Akangiz ketganiga 4 oydan o'tdi. Man ham ayolman, erni xoliyman dedim. U bo'lsa bu nima deganingiz dedi. Man bo'lsa man bilan yotasiz dedim. Man bo'lsa, man bilan yotasiz deganimdan keyin o'ylanib qoldi va xo'p deb ko'ndi. Lekin man biroz o'ylanib qoldim, nimalar qilyapman, bu erimni ukasi bo'lsa deb, erimga xiyonat qilib, keyin yuziga qanday qarayman, mani deb ishlab yuribdilaru Rossiyalarda deb keyin hazillashdim. Juda yomonsiz a uka, bu gapni unuting, anu ishingizni man unutaman deb tanbeh berib qo'ydim. Akasi kelsa, sizni uylantiramiz, yana bir marta shu ishni qilsangiz, aytib beraman.